Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, O'zbekistondagi vatandoshlarim. Rossiya Federatsiyasida yurgan muhojirlar uchun yana bir yangiliklar bor. Savollar bor. Savollarga qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Oldindan uzr so'raymiz agar qayerdadir adashsak. Xo'sh, birinchi savolimiz granitsadan o'tayotganlar va o'tib kelganlar haqida ma'lumot bering. 2020 yilda karantin davrida granitsadan qayerdan kelyapti ko'pincha O'zbekiston yurtdoshlarimiz? Через Belarus kelyapti. Qozog'istonga kelishyapti ham. Qirg'iziston kelyapti через Qozog'iston. Endi qanday yo'llar bilan? Через Qozog'iston kelayotgan yurtdoshlarimiz furalarda kelishyapti. Ya'ni yük tashuvchi furalarda, katta mashinalarda kelishyapti. Yana qanday kelyapti? Ular pravani qildirib, shu E kategoriyani ochirib, voditel pomoshnik bo'lib, shu bilan o'tishyapti. Bu bilan o'tib, registratsiya qilishyapti, patent ham olishyapti. Chunki ukaz 274-chi ukaz bo'yicha xohlagan odam, ya'ni работамы, частныймы, учёбыймы, хаммасыга вариант патент берешке хукуки кылып койган, тең хукукка ээ. Так, яна саволлар болсо комментарийде күтүп калабыз. Граница хакында силерде. Энди экинчи саволга өтсөк. Экинчи саволубуз загран паспорт алыш хакында экен. Көп менен өзүм таанышларым мындан сурашыпты, телефон кылып. Zagran pasportda O'zbekiston konsulsiyasiga uchotga turgan holatda shu yerda olishingiz mumkin xolos. Ne tolka zagran pasport, pasportingiz almashtirishingiz mumkin agar uchotga tursangiz. O'zimiz O'zbekiston Respublikasi konsulsiyasida. Endi uchotga kimlar turadi? Uchotga faqat RVP birinchi shu pasport olmoqchi bo'lgan odamlar O'zbekistondan yashash joyidan uchotdan chiqib özümüz O'zbekiston Respublikasiga, Rossiya Federatsiyasining ichida territoriyasida uchotga turishadi. Mana shulargina faqat olishi mumkin. Yana ishchi studentlar olishi mumkin. Qo'yishi ham mumkin uchotga. O'shandagina uchotga qo'yilgan holatda keyin siz zagran pasportni olishingiz mumkin. Oxirgi kelgan ma'lumotlarga ko'ra, yana mana 2021 yildan 1 yanvardan zagran pasport ololmagan insonlar, yurtdoshlarimiz Rossiya Federatsiyasiga kira olishmaydi. Qonun chiqarildi bu haqda. Xo'sh. Hozir pandemiya davrida itak yo'llar bekik, ochiq emas. No, 1 yanvardan uje zagran pasportsiz kira olmaysiz. Shuning uchun bizning maslahatimiz ertaga yo'q borib, zagran pasportga topshirishingizni so'raymiz, chunki o'chir juda ham ko'payib ketadi yaqinda. Agar yo'llar ochilib ketsa, 1 fevraldan ulgurmay qolishingiz mumkin. Nima demoqchimiz? Sezonni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Maslahatimiz hozirdan bo'yicha tayyorgarligingizni ko'rishingiz mumkin. Так, 3-chi savolimiz: patent yana admin bo'ldimi? Ko'p fuqarolarimiz hech shu prodleniya ukazi 274-ni tushunmayapti. Registratsiya bilan patentni bir deb tushunmovchiliklar bo'lyapti, patentni ham cho'zishib olyapti bular. Endi patent haqida ozgina ma'lumot beramiz. O'zimiz bilgan patent kimlar uchun cho'zildi? Patent ofitsial ishlamaydigan odamlar uchun, har kuni podrabotkada yurganlar uchun patent cho'zilgan. Chunki patentni olganingizdan keyin 3 oy ichida, 90 kun ichida siz yana migratsion so'rovga, shu ishga kirgan yeringizga, okrug MVD'ga atchot berishingiz kerak, trudovoy dogovorni olishingiz kerak. Bu majburiy holat. Xo'p, podrabotkada yurganlar uchun patent haqiqatan ham cho'zildi. Qilishmasdan registratsiya bilan yursa ham bo'laveradi. Hatto registratsiyani cho'zdirmasa ham bo'laveradi. Shu shart emas. Так, savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Keyingi video roligimizda albatta biz sizlarga buni aytib o'tamiz.
Xo'sh, yana qaysi savol bor? Registratsiya ham shu. Registratsiya ham eski pandemiya davrida sirog'i tugagan bo'lsa, 2021-yil 15-iyungacha o'sha bazada turasiz. Sizni u yerdan hech kim olib chiqa olmaydi. Patent ham olaverasiz eski registratsiya bilan. Daje 20-martda tugagan registratsiya bilan pasport patent olsangiz bo'ladi, haqingiz bor bunga. Hozirda patentni xohlagan inson shu pandemiya davrida registratsiyasi tugagan insongina patent olishga huquqli. Undan oldin tugagan bo'lsa, sizlarga maslahat bermaymiz, olinglar deb, chunki shtraf bo'lishi mumkin yoki vudvarenie bo'lishi mumkin. Deportatsiya zapret hali atmin bo'lgani yo'q. Hozirgacha bo'lyapti. Так, bugungi savollarimiz shundan iborat edi. Keyingi videolarda görüşkünce sağ bo'ling, omon bo'ling. Aziz yurtdoshlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmayın. Va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videolarni birinchi bo'lib eshitishingiz uchun. Sağ bo'ling, omon bo'ling. O'z kommentariyalaringizni qoldiring, savollaringiz bo'lsa qoldiring. Keyingi videolarimizda javob berishga harakat qilamiz. Sağ bo'ling. Xayr.